Assalomu alaykum do'stlar. Bu videoda sizlar bilan interyerni izyar orqali yoritishni o'rganamiz. Hop, buning uchun men bitta tayyor ishni ochib qo'yganman. Mana ichidagi hamma yorug'likni o'chirib qo'ydim. Hozir sizlar bilan o'sha izyarni qana qilib qo'yishni ko'rsatib beraman. Hop. Render boshlandi. Hech qanaqa yorug'lik yo'q. Endi bu yoqqa render nastroykani ochamiz. Scena bo'limiga o'tib, bu yoqda mana scan environment bo'limida user karanani bosamiz. Direct visible reflection, refraction laga ham ptichka qo'yamiz. Bular bizga kerak bo'ladi. Hop, birinchi bo'lib HDR'ni tanlashimiz kerak. Corona bitmap orqali tanlaymiz. Instance qilib tortib olamiz. Nimaga? Material editorga HDR'imizni ko'rsatamiz. Hop. HDR. HDR qancha sifatli bo'lsa, ya'ni shuncha renderimiz tiniq chiqadi, ya'ni HDR'ni kattaligiga qarab yorug'ligi ham sifatli bo'ladi. O'shaning uchun sifatli HDR'ni topish kerak bo'ladi. Hop, mana bu HDR'imiz 16K, ya'ni 16 million piksel. HDR Heaven saytidan olingan. Videoni pastiga silkasini qo'yib qo'yaman. Hop, ochamiz. Qiynalib ochadi sal, chunki HDR'imiz juda ham katta. 350 MB bu, ya'ni eng sifatli razmeri. Saytda qarasanglar, har xil razmerda bor. 2K, 4K, 8K ham bor, 16K ham bor. Ya'ni qancha kattasini olsanglar, shuncha yaxshi. Faqat salgina qotadigan bo'ladi-da. Ko'p o'ylanadigan bo'ladi ochishguncha. Hop, mana ochdi. Endi bunga Corona bitmapga ustidan color correction beramiz. Color correction. Keep old map as submap'ni qoldiramiz, OK bosamiz. Ya'ni HDR'imiz qoladi mana tagida. Mana color correction qo'shib oldik. Endi bunga yozamiz GI nom beramiz, ya'ni global illumination. Bu kartamiz bizga aynan yorug'lik sahnamizni yorug' qiladigan karta bo'ladi. Hop. Dozidan GI'dan kopya olamizdi. Bunga direct deb yozamiz. Direct bu fon vazifasini bajaradi. Xuddi shu HDR'ni o'zi, faqat buni nastroykalari sal boshqacha bo'lgani uchun ham buni bundan kopya olamiz. Yana bitta kopya olamiz. Bu уже reflection bo'ladi. Reflection, refraction. Ya'ni отражение, прозрачность, oynalarda ko'rinadigan karta bo'ladi. Buni ham отдельно настройка qilamiz.
Bunu bilan tortamiz. Direct'ni direct visible ga qo'yamiz. Reflect'ni reflect override va refraction override ga instance qilib kopyalaymiz. Endi shu 3ta HDR'imiz ham instance qilishimiz kerak, shubha onu aylantirganimizda hamma kartamız aylanışı için bittasidan kopya olamizda qolganiga instance qilib chiqtirishimiz mana kopyalaymiz instance instance ya'ni men bitta kartani aylantirsam uchalasi ham aylanadi. Lekin uni ranglariga ta'sir qilmaydi. Ya'ni men bu yoqda masalan directni rangini o'zgartirishim mumkin. Masalan ya'ni direct rangsiz bo'lsa ham, lekin karta bitta, ya'ni men buni aylantirsam, mana hammasi aylanib, ikkalasi ham aylanyapti mana. Bu bizga HDR'ni aylantirib, quyoshni, yorug'likni bizga kerakli rakursni tanlab olish, tanlashimiz uchun kerak bo'ladi. Hop. O'zimni joyiga qaytaraman. Ya'ni hozir HDR'ni nastroykasi standartni. Interaktivni bosaman, ko'ramiz nima hozir chiqishini. Ana mana uni qaytar. Quyoshimiz tushyapti mana interyerga. Mana kiryapti ichkariga. Hozir mana faqat HDR'ning o'zidan yorug'lik kiryapti mana. Hammasini o'chiraman. Lightmixda mana environment HDR mana. Endi uni nastroyka qilamiz. Hop. Birinchi Global Emission'dan başlayalımız, yani HDR'ni yorug'lik kuchi. Advanced'ga bosamız, Lightness'da Advanced'ga bosamız ve onun kuchini ko'paytirsak bo'ladi. Yani RGB'de mana 100 turibdi, yani original uzunu kuchida turibdi. 200 beramiz. Mana interyerimiz yorug'roq bo'ldi. 100 bersak ham bo'ladi. Mana. Yani o'zimizga kerakli yorug'likni topu olamiz. Endi bu color correction bilan yana nima ish qilsa bo'ladi? HDR'ni yorug'likdan yorug'lik kelayotgan HDR'ni rangini ham boshqarsak bo'ladi, ya'ni saturation bilan. Agar juda ham HDR'imiz rangli bo'lsa, interyerimiz ham rangli bo'lib ketadi. Ya'ni osmonni ko'k rangi, quyoshni sariq rangi interyerga juda ham katta ta'sir qilsa, uni ham saturationini kamaytirsak bo'ladi, ya'ni rangini kamaytirsak bo'ladi. Ya'ni qancha men buni saturationini kamaytirsam, HDR'im shuncha rangsiz bo'lib qoladi. Ya'ni interyerim ham mana rangsiz bo'lib qoladi. Lekin fon rangli bo'lib qoladi, chunki fonda bizga direct javob beryapti fon uchun. Ya'ni bu 3ta slot bittasi yorug'lik, ya'ni yorug'likning kuchi, ikkinchisi direct bu fon vazifasini bajaradi. Uchinchisi reflect bu отражение, ya'ni oynalarda отражающий материал mebel yoki nimadir bo'lsa, o'sha отражение uchun ta'sir qiladi bu kartamiz. Ya'ni reflect va refract ikkalasi uchun bitta ishlatamiz. Ikkalasi uchun ikki xil ishlatsak ham bo'ladi, faqat bu уже как бы nima bo'lib qoladi. Rezultat sal fizikski noto'g'ri bo'lishi mumkin. O'shaning uchun ikkalasiga ham bir xil ishlatgan yaxshi. Demak, saturationni где-то -25 beramiz, чтобы juda ham interyerimiz rangli bo'lib qolmasligi uchun. Xo'p.
juda ham rangli yoki rangsiz bo'lib qolganini bilish uchun men hozir sizlarga interyerni, interyerdagi hamma materialni oq rangga bo'yab ko'rsatib beraman. Chunki hozir bu yerda materiallar uchun nastroyka qilingan, o'shaning uchun ham bilinmayapti. Hop. Material override. Okay. Mana. Ya'ni interyerimiz mana hozir interyerimizdagi hamma narsa oq rangga kirdi. Endi ko'ramiz. Mana saturationni ko'paytirganimiz. Ko'paytiraman mana interyerimdagi mebellar ham interyerim polnosiyu quyoshning rangiga kirib qolyapti, yani sarg'ayib. Ya'ni buni ham boshqara bo'lamiz. Hop, bu yerda yana qanaqa nastroykalar var, ya'ni RGB ni yoqsak ham bo'ladi. Agar aynan qanaqadir rang bizga yoqmayotgan bo'lsa yoki qanaqadir rang yetishmayotgan bo'lsa, o'sha HDR'dan qo'shishimiz mumkin. Masalan, RGB bo'lsa, ya'ni blue, ya'ni oq rang qo'shishim mumkin. Xolasam. Mana qancha ko'paytirganim sayin interyerim shu rangga kirib qolyapti mana. HDR ham o'qardi, chunki men ko'k rang berdim. Interyer ham o'sha ko'k rangga kiryapti mana. Ya'ni bunaqa nastroykalar ham bor. Hop. Keyin yana qanaqa nastroyka? Gammasi bor, ya'ni gamma original 1.0 da turadi. Bu nimaga ta'sir qiladi? Bu HDRdan kelayotgan yorug'likka ta'sir qiladi. Ya'ni qancha ko'p bersam, shuncha quyosh mana o'zini kuchini yo'qotyapti, ya'ni quyosh soyalari juda ham yumshoq bo'lib ketdi. Mana quyosh pasti yo'q o'z. Ya'ni gammani obshi yorug'likini, HDRni obshi yorug'likini ko'taramiz i o'sha uchun ham u yorug'likni polni HDRni hamma joydan tashiydida, interyerda уже как бы quyoshni nimasi yo'qoladi, soyasi yo'qoladi. O'shaning uchun ham mana bu yerda buni ham nastroyka qilsak bo'ladi. Branol bu original, masalan HDRda quyosh qanaqa kuchda turgan bo'lsa, quyosh osmon qanaqa kuchda bo'lsa, o'shani ko'rsatib beradi bizga. Agar quyosh juda ham soyasi juda ham o'tkir bo'lsa, cho'tki ko'rinsa, mana buni ham shuni shu bilan yo'qotsak bo'ladi. Masalan 1.5 beraman, mana уже quyoshni ochdi, soyalari ham yo'qoldi. Ya'ni buni o'zingiz analiz qilib, qanaqa yorug'lik kerak bo'lsa, ichkariga nastroyka qilsangiz bo'ladi, ya'ni ko'p hollarda korona san qo'ysa ham bo'ladi. Agar HDRni quyoshi to'g'ri kelmasa, lekin sizda HDRda ham quyosh bo'lsa i o'zingiz korona san ham qo'ysangiz, ikkita quyosh bo'lib qolmasligi uchun mana shu gammani ko'tarib qo'ysak bo'ladi. Ya'ni gammani qancha ko'tarsak, o'shancha quyosh kuchi yo'qoladi. Где-то 1-2 қоямыз. И HDR-ni o'zini burasak ham bo'ladi. Ya'ni rotate degrees'da ichkarida biz HDR-ni burab, o'zimizga kerakli bo'lgan rakursni tanlab olsak bo'ladi. Ya'ni bu yerda quyoshni o'zimizga kerakli qilib to'g'rilab olsak bo'ladi.
Hozir quyosh tushyapti, interyerimiz ham yorug' bo'yapti. Hop. Saturation minus 2 qo'yamiz, chunki juda ham rangli bo'lib ketmasin uchun. Endi on direct. Direct ham xuddi shunaqa narsa, xuddi shuni o'zi, faqat bu yerda o'zi nastroykamiz boshqacharoq bo'lishi mumkin. Xolasay onu agar juda ham ko'rinib qolayotgan bo'lsa, uni ham yorug'roq qilishimiz mumkin. Mana aynan faqatgina fonga ta'sir qiladi. Ya'ni men agar HDR'ni, ya'ni GI'ni, global illumination'ni uchun olib tashlasam ham, fondagi HDR'im o'zining kuchini yo'qotgani yo'q. Ya'ni turibdi mana. Ya'ni bu bilan biz HDR'ni tonki nastroyka qilsak bo'ladi, o'zimizga kerakli qilib. Ya'ni отражение uchun ham отдельно настройка, fon uchun отдельно настройка va kiyotgan yorug'lik uchun, ya'ni global illumination uchun отдельно настройка qilsak bo'ladi. Xo'sh. Endi refraktni ko'ramiz. Refrakt ham xuddi shunaqa, qancha yorug' qilsak, shuncha отражение kuchli bo'ladi. Mana. Qancha yorug' bo'lsa, отражение ham shuncha kuchli bo'ladi interyerda. Ya'ni отражающий предметлар bo'lsa interyerda, o'shalarda u ko'rina boshlaydi. Ya'ni bu interyerni, sahnani общий отражениясini настройка qilsa bo'ladi. Ya'ni har bir materialni настройка qilmasdan общий отражениені настройка qilsa bo'ladi. Agar juda ham kamlik qilayotgan bo'lsa, ko'proq beramiz, ko'payib ketgan bo'lsa, kamroq beramiz. Отражениені ham, rangini ham o'zgartirsa bo'ladi. Agar отражениеda masalan ko'chani ko'k rangi kerak bo'lsa, masalan osmonni ko'k rang kerak bo'lsa, bu yerda mana blue rangini ko'proq berishimiz mumkin. Chunki bu отражениеda ko'proq ko'k rang, ya'ni osmonni ko'k rangi ko'rinishi uchun. Yoki juda ham rangli bo'lib ketsa, отражение rangini ham masalan saturation olib tashlasak bo'ladi. Yoki rang yetishmasa, отражениеda rangni ko'paytirsak ham bo'ladi. Ya'ni уже bu aynan bu kartamiz aynan reflect uchun, ya'ni отражение uchun ishlaydi. Fonimiz ham xuddi shunaqa, masalan agar men bu yerda fonni aylantirsam obshi aylanadi o'zi, chunki bular hammasi instance bo'lgandan keyin hop. Ko'p hollarda shunaqa qilib interyerni yoritamiz HDR bilan. Faqat buni yomon taraf shundaki, agar oynamiz interyerni oynasi juda ham kichkina bo'lsa, bu HDRni o'zi bilan xonani yorug' qilish qiyinroq bo'ladi. Chunki kichkina oynadan yorug'lik kirayotganda render qiynaladi, chunki kompyuter hammasini hisob-kitob qilishi kerak. HDRni o'zi bilan agar interyerni yorug' qiladigan bo'lsa, polnisu, ya'ni faqatgina HDRni o'zi bilan shum juda ham ko'p bo'ladi. Masalan, HDR juda ham realni chiqishi aniq, lekin shum juda ham ko'p bo'ladi. Ya'ni kompyuter uje 1 soat, 2 soat emas, 3 soat, 4 soat render qilish kerak bo'ladi. Chunki HDRda ranglar ko'p i faqat bitta yorug'lik bo'lgandan keyin render uje hammasini hisob-kitob qilish kerak. O'shaning uchun ham buni qarash kerakda, chunki где-то 50% yorug'likni
interyerga kiradigan 50% yorug'likni HDR bilan bersa bo'ladi. Qolganini lutchi Corona Light qo'ygan yaxshi. Ya'ni qanaq qilib o'z ranglarini qaytarib olay. Aytaylik mana shunaqa rezultat bizga to'g'ri keladi. Saturation. Lekin biz bundan ham yorug' qilish qilmoqchimiz. Bu yerda masalan 800 qo'ysam yorug'lik ko'payadi, to'g'ri. Lekin ishimiz уже 1 soat 2 soatda emas, ko'proq vaqt turishi kerak bo'ladi render bitta kadr. O'shaning uchun ham render juda ham qiynalib qolmasligi uchun oynadan keyin yorug'lik qo'ygan yaxshi, ya'ni Corona Light qo'ygan yaxshi. Unga qo'shimcha yordamchi bo'ladi, chunki bu oynadan yorug'lik kirguncha kompyuter hisob-kitob qilish kerak soyalarini. O'shanaqa hisob-kitob qilmasligi uchun biz aynan mana oynalardan keyin Corona Light qo'yib olamiz, ya'ni oynani razmerida. Yana masalan oynamiz bo'lsa, o'sha oynani razmeridan sal kichkinaroq qilib Corona Light qo'yamiz. Rangini Kelvin bo'yicha masalan oq qo'ysak ham bo'ladi, yoki sal bizga kerakli bo'lgan masalan ko'k rang bersak ham bo'ladi, shunda bir derazadan ko'kroq rang kelishi mumkin. Yoki juda ham ko'karib ketgan bo'lsa, HDR'imiz saruroq rang berishimiz mumkin. Ya'ni bu HDR'ga yordamchi sifatida qo'yiladi. Bu yerda faqatgina visible directly'ni olib tashlash kerak, shunda prямой bizga ko'rinmaslik uchun. Faqatgina mana visible in reflection va visible in refraction qolishi kerak. İşte bu oynada da ham atrajeniyalarda ko'rinishi uchun. Faqat bitta yomon joyi bor buni. Agar tosh oyna bo'lsa, tosh oynada yaqqol ko'rinib qoladi bu refraction. Ya'ni agar tosh oyna bo'lsa, uni mana bu plus bosib exclude, ya'ni olib tashlash kerak. İşte bu oynaga u yorug'lik atrajeniyasida ko'rinmaslik uchun. Yana qo'shimcha yorug'liklardan tashqaridan qo'ysak bo'ladi. Anaqa yorug'lik. Bu derazamizga 5 gradus. Ya'ni mana bu yerda mana derazamiz bo'lsa oynamiz. Light'ni 45 gradus qilib qo'yamiz, ya'ni shtobi osmondan kelayotgan yorug'likni imitatsiya qiladi. Ya'ni bu narsa bizga mana shu aynan mana shu uchastkani yorug' qilib beradi, ya'ni oynani tagini yorug' qilib beradi. O'chirib yoqaman mana. O'chirsam bu yoqlar qorong'i bo'lib qoladi. Yoqaman. Mana oynaning tagi yorug' bo'ladi. Ya'ni bu obyomni, ya'ni ko'cha tashqaridan kelayotgan yorug'likni obyomni qilib beradi, ya'ni bu yerda nastroykalar ham xuddi shunaqa, masalan Kelvin bo'yicha beriladi. Bu yerda mana 7000 berilgan, shunda bu salgina osmonni ko'k rangi olda ko'rinishi uchun mana bu joyda razmerini derazangizni razmeridan, ya'ni oynani razmeridan kattaroq qilib bersangiz bo'ladi. Masalan 300 ga 150. Balandligi обязательно mana oynadan tepada turishi kerak, shunda aynan polga tushishi kerakda. Keyin bu yerda directional nastroykasi bor, ya'ni directional mana 0
butun 16 turibdi. Bu directional uni yorug'likni o'tkirligiga javob beradi. Ya'ni qancha baland bo'lsa, shuncha o'tkir bo'ladi. Ya'ni bir qo'yaman mana. Bir qo'ysam, mana fonarikka o'xshab to'g'ri mana shu polga beryapti hozir. Ya'ni soyalari ham chotki. 0 qo'ysam u yoyib beryapti. Mana yoyilib ketyapti. Soyalar yo'q pachti. Mana. Ya'ni bu qancha masalan 0.5 bersam, o'sha o'rtacha bo'ladi. Ya'ni 0 bu chotki soya, ya'ni to'g'ri uradi. Masalan, hozir bu yerda 300 ga 150 santimetrlik light turgan bo'lsa, xuddi shuni o'zini shu razmerda u как фонарик mana polga tashayapti i mana polimizda mana ko'rinyapti mana soyalari. Buni значениясini где-то 0.6 beraman ko'p hollarda, yoki 0.55 agar soyasini yumshoqroq qilmoqchi bo'lsam. 0.55 i 0.6. Ya'ni soyaga o'xshab qolmasligi kerakda bu, nimaga quyoshga o'xshab. Agar 1.0 bersa, u quyoshni yorug'ligidek soyalari juda ham chotki bo'ladi. 0 bersa, уже soyasi почти bo'lmaydi, yorug'likni kuchi kelmaydi, mana ichkariga kirmayapti почти. Faqat mana shu joyda ozgina bor. Agar bu yerdan ham masalan intensity'ni kuchaytirsak ham bo'ladi. Lekin juda ham ko'p berishimiz kerak, 100 berishim kerak, чтобы ichkari yorug' bo'lsin. Lekin yomon tarafi mana уже полностью interyerni yorug' qilib yuboryapti mana. Полностью interyerim ichkarida потолок ham, devorlar ham yorug' bo'lib ketyapti. Ya'ni kuydirib yuboryapti-da. O'shaning uchun bu yerda faqatgina mana shu polimni, mana shu derazan tagini yorug' qilib berish uchun men directional bilan foydalanaman. Mana faqat shu joyga tashlab beraman. Bu yerda ham xuddi shunaqa refraction va reflection yonib turishi kerak, visible directly va mana bu occluded outer lights kerak emas. Tashlaymiz bular. Bular o'sha to'g'ridan to'g'ri ko'rinadigan, ya'ni visible directly occluded outer lights bu soyasi. Ya'ni agar bu yonib tursa, mana shu lightimizning soyasi tushadi. Ya'ni qat diametriya hisobi bo'ladi-da, ya'ni 300 ga 150 santimetrlik diametriya bo'ladi. Ya'ni uni orqasida qanaqadir yorug'lik turgan bo'lsa, shu razmer shu lightimizning soyasi tushadi nimagadir. O'shaning uchun bu narsani olib tashlaymiz. Ko'p hollarda umuman men bu nimani ishlatmayman, har safar o'chirib qo'yaman, chunki bu soya qak soya qak diametriya ishlaydi-da agar bu yonib tursa. Qanaqadir yorug'lik unga lightimizga tushib qolsa, uni soyasi ham paydo bo'ladi. Bu kompyuter uchun esa, render uchun esa og'irlik keltirib chiqaradi. O'shaning uchun hamma lightlarda bu narsani o'chirib qo'yaman. Achchi 90% lightlarda mana bu ikkalasi yonib turadi. Qolganlarda agar menga prямой masalan light kerak, ko'rinishi kerak bo'lsa, masalan galogenning ichida, mana shu galogen yonib turishi uchun direct visible'ni yoqib qo'yaman. Masalan, mana shu galogenimiz hozir yoqib qo'yamiz. Galogenlarga ham обязательно ikkita light ishlataman, чтобы bittasi bu galogenni uzun yoritish uchun. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri galogenning ichidan yorug'likni chiqarish bu noto'g'ri, chunki galogenning ichida shaffof shishasi bo'ladi, отражатели, keyin galogen nima oynasi bo'ladi oldida. Mana shu hammasini kompyuter hisob-kitob qilish uchun qiynaladi. Ya'ni buni ichidan yorug'lik chiqquncha kompyuter qiynalib qoladi. O'sha bunga oson bo'lish uchun biz nima qilamiz? Ikkita yorug'lik qo'yamiz. Bittasi ichkaridagi aynan galogenni
lampası bo'ladi. U faqatgina galogenning o'zini yoritish uchun kerak bo'ladi. Mana. Ya'ni men buni hozir o'chiraman. Mana, o'chdi. Ya'ni bu xonani yoriq qilmaydi bu. Mana galogenni o'chirib qo'yaman. Nigidagi. Mana. Ya'ni faqatgina galogenni o'zini yoritadi. Ya'ni mana bunga mana glare effektni ham beryapti. Ya'ni yonib turgan effektni ham beryapti. Va u xonani hech qanaqangi yorilik bermayapti. Chunki men buni o'zini ichidan yorilik chiqaradigan bo'lsa, mana bu yerda shum juda ham ko'payib ketadi. Kompyuter qiynaladi. O'shaning uchun buni kam qilib, faqatgina mana shu yonib turgan effektni bersa bo'ldi. O'shaning uchun qilinadi. Ko'p hollarda light material berishadi. Bu birinchidan light materialda agar berilsa bu lishni light bo'ladi, ya'ni lightimiz mana bu yerda ko'payib ketadi. Bu ham xato, chunki mana bu lightimiz qancha ko'p bo'lsa, kompyuter shuncha hisob-kitob qilish kerak buni. Har bir lightdan soyani hisob-kitob qiladi kompyuter. U qiynalib qoladi bunga. Osha qiynalmaslik uchun mana bu yerda lightlar qancha kam bo'lsa, shuncha yaxshi. Renderimiz shuncha tez bo'ladi, shum shuncha tez yo'qoladi va 1 soat, 2 soat masalan renderda sifatli bo'lishi bo'ladi. Yorilikni o'zini galogenning ichidan chiqarganimizdan keyin endi tagiga yana bitta light qo'yamiz. Bu уже zani xonamizni yoritish uchun. Mana, ya'ni bu galogenlar. Bunda nastroykasi mana visible directly o'chiramiz, qolgan ikkitasi yonib turadi. Reflection, refraction, ya'ni atrajiniyada ko'rinish uchun yonib turadi. Kelvin bo'yicha tutiladi. Rangi, intensity kuchi, bunaqa mana radiusi, radiusiga qarab soyalari o'zgaradi. Ya'ni radius qancha katta bo'lsa, shuncha soyasi ham shuncha yumshoq bo'ladi. Masalan 0.5 berilgan, mana shtobi uni soyalari, mana undan tushayotgan soyalar chotki bo'lishi uchun. Chunki bu galogen bo'lgandan keyin galogen yorug'likni bir joyga uradi, ya'ni tochishning galogen. Uni soyasi ham o'tkir bo'ladi. Bu yerga mana ES berilgan. Mana xolagan ES ni bersa bo'ladi. Mana har xil ESlar bor. ES ni tanlashingizga qarab uni nimalari ham o'zgaradi, masalan, yorug'lik kuchi. Chunki har ESlar har xil bo'ladi. Bittasi yoyib tashlaydi, bittasi bitta joyga tashlaydi. Buni ham o'zingizga sizga kerakli bo'lgan ESni o'zingiz tanlab qo'yasiz. Ya'ni galogenni mana shunaqa qilib nastroyka qilaman. Obязательно ichida bitta light va tashqarisida bitta light. U tegmay turishi kerak nimaga? Esa bo'lmaydi. Mana sal pastroqda turadi. Mana galogen bo'lsa, galogen yoritadigan lightimiz ichkarida. Mana ichkarisida ya'ni lampasda turadi. Obshiy xonani yorug' qiladiganimiz esa pastroqda turadi mana ES. ESni razmeriga qarab uni kuchi ham o'zgaradi. Mana qancha radius katta bo'lsa, shuncha yorug' bo'ladi va soyalari ham shuncha yumshoq bo'ladi. Buni ham qarash kerak o'zingizga kerakli bo'lgan, masalan, qo'llarda men 1 sm qo'yaman, shtobi soyalari juda ham yumshoq bo'lib ketmasligi uchun. Ya'ni galogenlar mana shunaqa nastroyka qilinadi. Hop.
Yo'da keyin yana nima narsa? Mana oynadan keyin ham bitta light berilgan. Bu light to'liqni yoritish uchun. Ya'ni oynadan kiyotgan yorug'lik realni ko'rinish uchun berilgan. Mana. Aynan. Mana shu zonani yorug' qilib beradi. Chunki mana bu yerdan yorug'lik kiyotgandan keyin bu yerda ham patolog yorug'roq bo'lishi kerak-da, qorong'i bo'lsa bo'lmaydi. Ya'ni bitta HDR o'zida ham qilsa bo'ladi bu narsani, faqat agar tashqaridan shu patologni yorug' qilamiz desek, bu taraflar ham, mana bu taraflari ham juda ham yorug' bo'lib ketishi mumkin. O'shaning uchun biz faqatgina mana oynanın razmerida, mana shu oynanın razmerida bitta light qo'yib olamizdi. Ustaba faqatgina mana shu joyni bizga yorug' qilib berish uchun. Ya'ni tashqaridan kelayotgan yorug'likni imitatsiya qiladi. Bu yerda lightimiz HDR ga yordamchi bo'lsa, ya'ni xonani yoritishga yordam beradi. O tepada qo'ygan yorug'ligimiz aynan mana shu patologni yorug' qilib beradi. Ya'ni buni ham xuddi shunaqa nastroykalari, faqat bu yerda directionini 0 qo'ygan yaxshi, shtobi aynan patologga tushish uchun yorug'ligi. Agar buni ham direction 0.5 qilsa, buni ham yorug'ligi o'tkir qoladi yorug'lik, ya'ni patologga tushmaydi-da, mana soyalar paydo bo'lib bo'ladi. O'sha soyasi bo'lmasligi uchun 0 beriladi. Mana. Aynan mana oynadan kelyapti va mana shu joyini yorug' qilyapti. Hop. Oynadan keyin qo'yiladigan yorug'liklar. Aynan nima uchun yana? Hozir boshqa kadrdan ko'rsataman mana shu xonani. Hop. Mana bu yerdan, ya'ni oyna tarafini qarayapmiz hozir. Ko'p hollarda mana interyerni oxiriga, ya'ni oynani to'g'risiga yorug'lik yetmay qoladi. Chunki kuchi yetmaydi. Agar biz uni u yoqqa mana shu devorni ham yorug' qilamiz desak, mana yorug' qilsak bo'ladi. Faqat oynani tagi kuyib qoladi mana. Oyna tagi kuyadi, oynani yonlari kuyadi. Bu yaxshi emas. Soyalar ham yo'qoladi. O'shaning uchun ham mana shu light qo'yiladi. Mana shu oynadan kelgan light qo'yiladi qo'shimcha, shtobi mana shu oynadan uzoqda turgan devorni ham yoritish uchun. Ya'ni nima bilan? Ya'ni aynan shu mana directional bilan qilinadi. Masalan, directional 0 qilsam, mana bu devorga hozir yorug'lik bormaydi pastki. Faqatgina devor mana polni yoritadi. Endi polni ham hozir tashqarida turgan yorug'lik yoritibdi. Buni ham hozir o'chirib qo'yaman. Mana. Mana o'chirdim. Hozir faqat mana oynani oldidagi obyektlar yoritibdi mana. Lekin xonamizni oxirgacha bormayapti yorug'lik. Buni mana shu yorug'lik bilan hozir oxirgacha olib boramiz. Ya'ni environment ham u yoqgacha bora olmasligi mumkin, chunki qancha xonamiz katta bo'lsa, derazadan oynadan qancha uzoqda bo'lsa, unga yorug'likni olib borish shuncha qiyin bo'ladi. O'shaning uchun ham oynadan keyin mana shuna light qo'yiladi-da, mana directional beriladi. Ya'ni 0.45 beraman. Ko'pgina hollarda shtobi mana oynani xonani oxirgacha mana yoritish uchun. Bitta shu light nozi bilan mana xonamiz yorug'lashdi. Ya'ni bu environment HDR ga yordamchi yorug'likda. HDR nozi bilan agar yoritamiz desak, birinchidan shum ko'p bo'ladi, kompyuter ko'p vaqtda render qiladi. Ikkinchidan
oynamızın yoğunu küyüp ketadi. Oynamızga yakın bo'lgan obyektlar, patolog, devorlar küyüp ketadi. Osha shunaqa bo'lmasligi uchun mana directional bilan qilinadi. Mana 0.45 qilsa uzoqga tashlayveradi. Masalan 0.5 bersa ham bo'ladi. Mana 0.5 bersa osha juda ham ko'p tashlayveradi mana. Aynan kak fonarik xonamizni to'rgacha bordi. Chotki tashlayapti hozir devorga. Ya'ni bu yoqda ham qarash kerak-da. Agar juda ham ko'p bo'lsa kamroq berish kerak. Yetmasa ko'proq berish kerak. Ya'ni o'rtacha значениялар bu mana 0.4, 0.45 mana. Ko'p hollarda mana 0.45 ishlataman, chunki ja juda ham xonani nimasi ham juda ham yorug' bo'lib ketmasligi uchun. Onda juda ham yorug' bo'lsa ham, как будто tashqaridan yorug'lik juda ham ko'p kelayotgandek bo'lib qoladi, ya'ni nerealni chiqadi. Ya'ni realizmni yo'qotib qo'yamiz. O'zi interyerni chiroyli chiqishi nimasi aynan shu sveta postanovkada bo'ladi-da, ya'ni hamma materiallar, dizayn yaxshi ishlangan bo'lishi mumkin, lekin yorug'lik agar noto'g'ri berilgan bo'lsa o'zi interyerimiz chiroyli chiqmaydi, renderimiz chiroyli chiqmaydi. Aynan chiroyli chiqish uchun ham mana shu yorug'likni qo'yishni ham bilish kerak. Ya'ni qanaqa qilib? Obязательно tashqaridan 70% yorug'lik kelishi kerak, ya'ni объёмный свет deydi. Ya'ni soyala bo'lishi kerak. Soya bu obyektimizni chiroyli, ya'ni объёмный ko'rsatib beradi. Soyasi bo'lmagan narsa ploski ko'rinib qoladi. O'sha ploski ko'rinib qolmasligi uchun yorug'likni 70%ini tashqaridan, qolgan 30%ini esa interyerni o'zidan qilish kerak. Ya'ni aksentni svetlar. Bu nima? Galogen, lyustra, braladan yoki podsvetkalardan qilinadi. Masalan, oynasi yo'q xonalar bor. Masalan, aytaylik, sanuzel. U yoqda o'zi masala boshqacha. Ya'ni u yoqda ham yorug'likni nastroyka qilishni ham keyingi darsda ko'rsatib o'taman. O'zi oyna yo'q interyerlar murakkab hisoblanadi-da, ya'ni iskustvenniy. Ya'ni lyustra, galogen yoki podsvetkalar bilan yoritilgan interyerni chiroyli qilib ko'rsatib berish ham qiyin. Chunki tashqaridan yorug'lik kelsa, soya ham bitta bo'ladi-da. Ya'ni soya bitta bo'lgandan keyin obyekt ham chiroyli ko'rsanadi. Ya'ni quyoshning yorug'ligi va osmonning yorug'liklari bilan yoritilgan obyektlar chiroyli ko'rsanadi. Chunki ularda soya yorug'lik bir tarafdan kelgandan keyin, ya'ni derazadan kirib kelgandan keyin soyasi ham bitta bo'ladi, obyektimiz chiroyli ko'rinadi. Oynasi yo'q xonalar esa u yoqda uje yorug'liklar juda ham ko'p bo'ladi, soni ko'p bo'ladi, ya'ni galogenlar bo'ladi, lyustralar bo'ladi, bra bo'ladi, podsvetka bo'ladi. Ularni uje soyasi ham juda ham soni ko'p bo'ladi, ya'ni obyomni bitta soya qilish juda ham qiyin. O'shaning uchun ham unaqangi interyerlar murakkab hisoblanadi. Eng oson interyer bu qachonki deraza katta bo'lsa, ya'ni derazalar soni, oynalar soni katta bo'lsa, yorug'lik kiritish, interyerga yorug'lik kirish oson bo'lsa, uni o'zi hozir bizga interyerda yorug'likni keragi ham bo'lmay qoladi. Ya'ni galogenlarni yoqish, lyustrani, podsvetkalarni yoqish faqatgina aksent uchun kerak bo'ladi-da, ya'ni mana bu yerda ham yoqib ko'rsataman aksentlarini. Yani bir adam bizde podsvetka bor mana. Bra bor. Lyustra bor. Lan hammasini yoqsa bo'ladi, faqat qarash kerak-da. Men agar chiroyli bo'lmasa, yarashmasa, ishimiz chiroyli chiqmasa, men o'chirib qo'yaman ko'p hollarda, shtobi ichkaridagi yorug'liklar juda ham ko'payib ketsa ham, uje
ishimiz chiroyli chiqmaydi-da. Ya'ni bu yoqda mana bizda bizga kerakli bo'lgan narsalar bu. Ta environment. Environmentdan kelyapti. Bra, ya'ni aynan mana bu. Divanni yoritish uchun, kreslonni yoritish uchun. Va Windows. Bu interyerimizda уже hamma narsa nastroyka qilingan. Bu darslikdan maqsad sizlarga HDR-ni qanday nastroyka qilishni ko'rsatib berish edi. Keyingi darsliklarda mana ana qilib postobrabotkalar qilinadi, ya'ni postobrabotka o'zi nima, mana ekopozitsiya, highlight, mana shu hammasini tushuntirib o'taman. Light mixlar qana qilib qilinadi, light mixlar o'zi nimaga kerak? Nimaga masalan light mixda men hammasini bir qo'yganman, mana hammasida bir turibdi, rangi ham oq. Nimaga shunaqa qilib ishlayman? Hammasini keyingi videolarda ko'rsatib beraman. O'zi umuman interyerni noldan to' bitguncha qadar bitta video olib ham ko'rsataman, shubi mana shu nastroykalar noldan qana qilib qilinishini o'rganib olishlaringiz uchun. Ya'ni mana kadrlarni qo'yish, kameralarni qo'yish qanaqa qilib qilinadi, interyerda ranglarni qanaqa qilib beriladi, ya'ni bu уже interyerni ham, vizualizatsiyani ham chiroyli chiqishini 70%ini dizayn hal qiladi. Chunki agar dizayn yaxshi chiqmasa, yaxshi bo'lmasa vizualizatsiyani professional bo'lsangiz ham foydasi yo'q. Aynan vizualizatsiyani, ya'ni renderni chiroyli chiqishi bu dizaynga bog'liq. Ya'ni dizaynni renderni 70%ini dizayn, qolgan 30%ini esa vizualizatsiya hal qiladi. Ya'ni vizualizatsiyani zo'r bilganingiz bilan ham agar dizayn bo'lmasa, ya'ni ranglar, mebel masalan, stil agar xato tanlangan bo'lsa, vizualizatsiyani ming zo'r qilsangiz ham bu ish chiroyli chiqmaydi. O'shaning uchun aynan ranglar qanaqa tanlanadi, o'zi materiallar bilan qanaqa ishlanadi, o'shalarni ham keyingi darsliklarimizda xudo xolasa sizlar bilan o'rganamiz. Hozircha esa videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun sizlarga rahmat. Agar savollar bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib qoldirishlaringiz mumkin. Sizga darsim agar foydali bo'lgan bo'lsa, ozgina bo'lsa, bo'lsa ham like bosib yoki kanalga podpiska bo'lib, poddersha qilib tursangizda bo'ladi. Bu hozir mani birinchi videom. Nima haqida uroq olishni bilmadim. Aynan odamlarni, ya'ni bu sferada ishlayotgan odamlarga aynan qiynaydigan savol bu aynan освещение, ya'ni HDR-ni qanaqa qilib nastroyka qilish. O'shaning uchun ham shu haqida dars olishga qaror qildim. O'ylaymanki, sizlarga yaxshi tushuntirib bera oldim. Agar qatgadir tushunmagan bo'lsanglar, savollaringiz bo'lsa, albatta yozib qoldiringlar, javob berishga harakat qilaman. Bo'lmasam keyingi videolarda uchrashguncha, xayr.